Nima qiladi atiga bir martagina siz ham qizimizni bog'chiga olib borsangiz Zafar aka? Dilnoz yana boshladingmi? Hozir ertalabdan kayfiyatim yaxshi. Sizga faqat ish bo'lsa bo'ldi. Oilaga ham vaqt ajrating, menga, qizingizga ham ozgina bo'lsa ham vaqt ajrating. Nima qilishim kerak? Har kuni qosh qovog'inga qarab o'tira olmayman-ku. Siz bizni bahona qilmang. Buni hammasini o'zingiz uchun qilyapsiz. Qanaqadir katta biznesmen bo'lmoqchisiz. Nom orttirish uchun. Bu shuhratparastlik bilan oilani adashtirmang. Men qara Dilnoz. Ko'p gapirmaginda qizimizni kiyintirib bog'chaga olib borib tashlagan, tushundingmi? Olib bormayman. Nimaga olib bormaysan? Aytganimni qil, ko'p gapirmagin, tushundingmi? Yoqmayapti mana bunaqa qiliqlaring menga. Kecha qizingiz rosa xarxasha qilgan. Bog'chaga dadam olib borsin deb. O'rtoqlari ham so'rayapti ekan. Dadang qani deb. Xo'p, ular so'rasa men olib borib tashlaydi degan emas-ku. Sen ona bo'lib tushuntirsang bo'ladi-ku qizimizga. Dadangni ish ko'p, ertalabdan kechgacha biz uchun harakat qilyapti, ishlayapti. Hammasini biz uchun qilyapti, boshqa odam uchun qilmayapti deb. Tushuntirsang bo'ladi-ku. Ha? Niyating nima o'zi ertalabdan? Meni kayfiyatimni buzishmi yo boshqa narsami? Ozgina mehr bering bizaga ham. Bo'ldi. Ko'chada 20 ta odam meni kutib turibdi. Hali birortasining telefoniga javob berganim yo'q. Hali ko'chaga chiqqanim yo'q. Qancha muammolarim bor ko'chada. Men ham xohlayman oilaga vaqt ajratishni. Nima qilay, imkonim bo'lmayapti. Kiyintirganda bolani bog'chaga o'zing olib borib tashlagin. Kechpayt gaplashamiz sen bilan. Kechki payt kelasizda uxlaysiz. Har kuni shu ahvol. Bolalar, tez ovqatini yeylar. Xo'p, xo'p. Maktabga kech qolmanglar yana. Irodaxon, bog'chaga borish kerak. Kechga qolma. Ovqating tez-tez yegin, xo'pmi? Choyga ehtiyot bo'linglar. Bolalar, tezroq bo'linglar, o'tirishlarni qaranglar, kech qolamiz hozir. Zahroxon, bugun yana bolalar janjal boshlashdi. Hech ham tinchmadi-da bular oyijon. Arzimagan narsaga janjal qilishadi. Ay xudoyim. Bu safar nimani ustidan janjallashdi o'zi? Har kim irodani bog'chaga olib borish uchun janjal qilishyapti. Bolajonlar, qani bo'la qolinglar tez-tez. Ye bo'ldinglarmi? Bo'linglar tez-tez, kech qolamiz hozir. Ha, bo'ldik. Bo'ldik. Iroda. Ha. Qizim yur. Bugun o'zim seni bog'chaga tashlab qo'yaman, xo'p? Ha. Men bilan birga ketasanmi? O'zi siz har kuni olib borasiz-ku? Bugun ham seni olib ketaman. Ketasanmi? Ha. Faqat tezroq bo'linglar, xo'p? Iroda, biz bilan yura qol. Yura qol. Yuringlar bo'lmasa birga o'ynab ketamiz. Qani, bo'la qolinglar. Tez-tez-tez, o'zim masallarim. Yaxshi borib kelinglar, bolalarim. Xo'p, oyijon. Yaxshi o'tiring. Thank you.
tezroq bo'lmasangiz kech qolamiz o'qishga. Hozir, hozir. Menga qara, nimaga uyga vazifalarimni qilib qo'ymading? Voy, nimaga man qilishim kerak? Bo'lmasa kim qiladi? O'rtalaringiz bilan kamroq ko'chada yuringda. Uyga kelib, o'zingiz uyga vazifalaringizni qilasiz. Keyin menga baland ovozda gapirmang, oyimga aytib beraman. Agar keyingi safar uyga vazifalarimni qilib qo'ymasang, yashirincha Telegram ochib olib soat 1da dugonalaring bilan gaplashib o'tirganingni oyimga aytib beraman. Agar hozir yana bir marta gapirsangiz, mendan ko'rasiz. Bulbul, tur tur tur, ketdi, kech qolyapmiz. Tez-tez bo'lsang-chi. Oyjon, biz ketdik. Oyjon, ketyapmiz. Voy! Hali ham ketmadinglarmi? Bulbul, mana ketyapsiz, yaxshi qoling, xayr oyjon. Yura qol, tez-tez. Bizda ishlasang kam bo'lmaysan. Mumkinmi Zafar aka, chaqirtirgan ekansiz? Ke Jamol. Xo'sh. Jamol. Bu ukamiz biz mahalladan. Ish kerak ekan. Do'konimizda birorta bo'sh o'rin bormi? Ha, Chilonzordagi butikka sotuvchi kerak edi. Juda ham yaxshi. Mana shu bolani sinab ko'ringlar. Qo'ldan kelsa olamiz ishga. Xo'p bo'ladi. Unda shu ish bilan o'zing shug'ullan, iltimos, xo'p? Xo'p, bo'ldi, mayli. Rahmat aka, hali ko'rasiz. Mendan zo'r sotuvchi chiqmaydi hali shaharda. Zafar aka, sizda zarur ishim bor edi. Xo'p. Bo'ldi aka, men tashqarida kutib turaman bo'lmasa. Gaplashamiz. Aka, bu bolani taniysizmi o'zi? Biz mahalladan ekan. Bu bolani umuman ishxonaga yaqinlashtirmang. Nimaga unaqa deyapsan? Sen taniysanmi buni? Ha, aka. Bu qip-qizil muttaham o'g'ri-ku. Bozorda ishlardi. Katta xo'jayinni tushirib ketgandan keyin sal qoldi qamalib ketishiga. Yo'g'i, nimalar deyapsan? Bizning mahallada bunaqa bolalar yo'q. Aka, tanimasam aytmasdim. Agar yo'q deb eshigimni tagidan jo'natib yuborsam, butun mahallaga gap tarqatadi. Shundoq ham o'tgan safar bittasiga qarz bermaganimga rosa burni ko'tarilib ketibdi deb asabga tekkan. O'shanda kun bermagan menga. Bilmadim. Lekin men sizning o'rningizda bo'lganimda ishxonaga umuman yaqinlashtirmagan bo'lardim. Nima qilishni ham bilmaysan. Chumovchilik bilan ishdan ketganman dedi. Balki tuhmat qilishgandir. Sen bundoq qil. Mayli, bir-ikki kun ishlab ko'rsin. O'zing ko'z quloq bo'lib tur. Xo'p. Agar yaxshi bola bo'lsa, qoladi. Agar qanaqadir qilig'ini sezsak, bahona qilib ishdan bo'shatib yuboramiz. Mayli, o'zingiz bilasiz. Keyinchalik aytmadi deb yurmang. O'zing shug'ullangin bosh bo'lib, iltimos. Xo'p bo'ladi. Rahmat. Kelin, shu uyga kelin bo'lib tushganingizga necha yil bo'ldi? 6 yil bo'ldi, nega so'rayapsiz? Nechta bolangiz bor? Voy, tinchlikmi? Nega bunaqa savollar beryapsiz?
Ne işte deb soru yapman sizden? Bitti yine kızımız var mı bulasız ku? Birer joyda işleysiz mi? Oy, siz gene mi buldu? İşleysiz mi yok mu deb sizden soru yapman? Yok, hiç hayırda işlemezsen bulasız ku. Oğuliz işletmeydiler, uyda otur. Uyun işlerini kıl, balıya kara dediler. Aycan nege birden ki buna kısa varlar bir yapsız? Kelin, özü bitti yine bolayız var. Hiç kayırda işlemeseniz. Nahat ki şu bitti bolanı. İplab karar almasengiz. Kişkine yine bir azar bolanı. İplab bahçeye abarış malal kilse. Ayı, siz bu geplerini oğlingizge eğitin. Menge malal geliyatgeni yok. Ularge malal geliyapti. Hiç bulmasa kızlarına bir ayda bir martta bohçege olup borsunlar. Bolaga karış kızım, sizni vazifangiz. Ertalabdan keçgacha mana bu telefonni chuqilab o'tirgandan ko'ra, bolangizga qarang. Ofisingizga qarang. Ikkita bolasi bor. Hamma ishni uddalaydi. Uy ishlarini ertalab sahar turib qilib, tozalab bolalari bilan ovora bo'ladi. Siz hozirdan bitta bolani epla olmasangiz, keyin nima bo'ladi? Har kuni janjal, janjal. Mana bunda janjal qilib tursangiz, uyda baraka qoladimi? Agar bolalaringiz 3ta 4ta bo'lsa, butun mahallani boshingizga ko'tarar ekansiz-da, a? Gaplarimni yaxshilab o'ylab ko'ring. Bir kun janjal chiqqan joydan 40 kun faiz baraka ketadi. Zafar aka, eski kolleksiyadan ancha muncha mol qolib ketgan. Shuning uchun har xil chegirma aksiyalar qilib tezroq sotib yubormasak, keyinchalik qiynalib qolamiz. Yaxshi. Hafta oxiriga yangi mollar keladi. Yaxshilab tayyorgarlik ko'ringlar. Juda ham chiroyli mollar. Shuning uchun yaxshilab ularni ko'rsatishimiz kerak, xo'p? Hozir, bir daqiqa. Xo'p. Alo. Assalomu alaykum. Bu hafta keladigan mollarning ro'yxati mana shu. Qizingizni bog'chadan oladigan vaqt bo'ldi. Bularni endi mijozlarga ko'proq reklama qilish kerak. Esing joydami? Ishdaman-u. Qana qilib olib ketaman? Men bilmadim. Bugun siz olib keting bog'chadan. Men ishlayapman, bugun vaqtim yo'q. Meni ham vaqtim yo'q. Internetga kamroq kirsang vaqting bo'ladi, tushundingmi? Ko'p gapiravermagin, tushundingmi? Davom etamiz. Borginda bolani bog'chadan olgin. Xo'p, mana bulardan tashqari mayli, mayli. Men qara Jamol. 3 kundan beri hisobotni yig'a olmaysan. Har kuni bir narsani qaytaraverib, men ham charchadim. Nimaga bunaqa ishlayapsizlar? Yo boshqa odam topingmi? Boshqa ishlarni yig'ishtiringlar-da. Yaxshilab chiroyli qilib hisob-kitobni qilinglar, xo'p? Men qaytib so'rab o'tirmayman, o'zlaring beringlar. Shuni tezroq tugataylik. Ayoli bilan urushgan alamni bizdan olishadimi? Tavba qildim. Gapir men. O'zi odam degan ish bilan oila aralashtirish kerak emas. Qizlar, birovni orqasidan g'ibat qilish yaxshi ish emas. Hamma bilib-bilib o'z ishini qilsin. Siz ham borib mijozlarga qarang, kutib qolishdi. Bu hafta keladigan mollar shu. Eski mollar ketishi uchun chegirmalar qo'yishimiz kerak. Mana shu tosh o'choqni ustini og'zini yopib, shu tayyor bo'lgandan keyin bitta ochganda atrofda shunday xushbo'y hid taraldiki, hammaning ishtahasi ochilib ketdi. Bitta odam o'tirganda 2-3 kilo go'sht ko'rdim demaydi. Yo'q-e? Ha-e.
Bay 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 bay. Vay ona kızım. O'zingiz yozdingizmi? Ha. Chiroyli chiqibdi. Ha. Assalomu alaykum aka. Va alaykum assalom. Ha? Sizni ham ko'radigan kun bor ekan-u, boy ota. Ana, aka yaxshi o'tirdingizmi? Ha. Ha, ukajon, toy sahardan turib olsan? Soat endi 12 bo'ldi-yu. Opa? Nima opa? Munis, opang bilan gaplashib turibsanmi? Oxirgi payt qo'ng'iroq ham qilmay qo'ydi. Opam pocham bilan qachon janjallashsalar, darro menga qo'ng'iroq qiladilar. Oxirgi marta qachon gaplashdingiz? Deyarli har kuni gaplashaman. Qizim, oying qatta oying? Do'konga chiqib ketuvdilar. Ha, do'konga chiqib ketganmidi? Oxirgi payt opamning uylarida juda ham ko'p janjal bo'layotgan emish, akajon. Nega? Nima sabab janjalga? Hamma narsa yetarli bo'lsa. Xullas, mayda chuydan ustidan bir kun bog'cha desilar, bir kun e'tibor deydilar. Kichik narsadan ham katta janjal chiqayotganmish, aka. Men tushunmayman shu opani, tushunmayman-da. Bir kun janjal bo'lgan xonadonda 40 kun baraka qochadi. Nahot shuni tushunmasa u. Bilmadim, akajon, bilmadim. Negadir ko'nglim notinch. Men o'zim Dilnozaga qo'ng'iroq qilmasam, ko'nglim joyiga tushmaydi. Voy, ada irodalarnikiga boramizmi? Qizim, hech kim hech qayerga bormaydi. Men qo'ng'iroq qilay. Agar irodani adasi ruxsat bersa, o'zi mehmonga keladi. Bir go'yinisizlar, bo'ladimi? Xo'p. Bo'pti, kelishdik. Bola ketdik Rusamlar bilan olaymiz. Ha, ketdik. Ha, ana Maslakam turibdilar. Yuringlar so'ring. So'raymiz Rustam akalar qattalar. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Maslaka bilmaysizmi Rustamlar qatta? Ha, ular boya Anhor boyiga ketuvdi o'ynashga. Yuringlar bo'lmasam biz ham boramiz. Ha, yuringlar ketdik. Xohlasanglar o'zimga borib qo'yaman sizlarni. Yaxshi. U yerda ko'p qop ketmanglar. Kiyimlarni ham kir qilmanglar. Oyamanga tayyorlaganlar, tushunarlimi? Ha, bolalarni nega bunday tergayverasan? O'zlari o'ynab qaytib kelishadi. Yuringlar biz televizor ko'ramiz. Ketdik. Yuringlar, biz ketdik. To'polon qilmasdan borib kelaylik. Ha. Ha. To'xtanglar. Hali iroda yoshlik qilmaydimi Anhorga borishga? To'g'ri, Mansur akam to'g'ri aytibdilar. Iroda, sen uyda qola qol. Men uyda qolmayman. Bitta o'zim zerikaman. Unda bor o'yindan so'rab kel. Iroda, biz seni shu yerda kutamiz. Hozir. Dadajon. Opalarim bilan o'ynasam maylimi? Qizim, ko'ryapsan-ku, ishlayapman. O'yindan so'ra iltimos. Xo'p. Ma qizim, xo'p. Bor qizim, o'yindan so'ra xo'p, ishlayapman. Oyjo, opalarim bilan o'ynasam maylimi? Sizni yaxshi ko'raman, oyjo. O'y, asal, men ham seni yaxshi ko'raman, boraqol. Oy, oyoqchingizni ham olib boring. Oy, o'zimmi jonim. Dadajon, sizlarni yaxshi ko'raman. Thank you.
sen bormisan. Hol bo'lib qolasan. Uyda qolasan. Amaki, amaki, amaki can, amaki, amaki can, amaki. Ne mi gel? İrada su geçip gitti. Ne mi? Kızım, kızım. Yuragim hozir portlab ketadi oyijon. Namuncha qolib ketishdi. Voy xudoim, ish qilib tinchlik bo'lsin-da, tinchlik bo'lsin-da. Ey xudoim, ey. Tinchlik bo'lsin-da. Voy. Odamni qo'rqitmasdan gapirsangiz-chi, nima bo'ldi? Dilnoza, eshityapsizmi o'zi? Nima bo'ldi? O'lib qolgan. Ko'zlaringni ochgin bolam. Ko'zlaringni och bolam. Sen ketding men yashashga. Qanday topay kuch bolam? Xafa bo'lib qoldingmi? Yo arazlab oldingmi?
turgun dada joningni yelkasidan quch bolam ne qilay taqdir ekan g'amdan ezildi yelkam oppoq farishta bilan osmonlarga uch bolam farzand dog'i bu o'lim sensiz yetim bu ko'nglim buncha azoblarga jim qanday topding kuch bolam qarab murg'ak sabringa gullar ungan qabringda yotgin endi tinch bolam Nihalsiz qoldirma umr bog'ini. Tingla bu dunyoning ko'ngil qog'ini. Qarovsiz yetimlar bir kunun ko'rgay. Hech kimsa ko'rmasin. Farzand dog'ini. Erkak yolg'iz qolsa ilojin qilib, yuragin aldaydi ko'ksini tilib. Umr o'tkazsa-da tish tirnoq qilib hech kimsa ko'rmasin farzand dog'ini. Goh tetik bo'lsin, goh xasta hol, 40 ta joni mayli bo'lsa-da uvol, yo'qotgan baxtini qaytarar ayol hech kimsa ko'rmasin farzand dog'ini. Do'sti yo'q, xudodan madad so'raydi. Kambag'al boyligu davlat so'raydi, har kim bolasiga omad so'raydi. Hech kimsa ko'rmasin farzand dog'ini. Onaning bir kunlik azobi haqqi. Yaratgan bizlarga rahim etar balki, dunyodan qimmatdir bir go'dak narxi. Hech kimsa ko'rmasin farzand dog'ini. Ahad ko'ngillarga ziyo so'raydi. Har qandayin dardga davo so'raydi. Barcha bemorlarga shifo so'raydi. Hech kimsa ko'rmasin farzand dog'ini. Nihalsiz qoldirma umr bog'ini. Tingla bu dunyoning ko'ngil og'ini. Qarovsiz yetimlar bir kunun ko'rgay. Hech kimsa ko'rmasin farzand dog'ini. Oye. U bu narsa yesangiz bo'lardi. Bunaqada o'zingizni oldirib qo'yasiz. Oyijon, anchadan beri tuz totmadingiz. U bu narsa yeb olasizmi? Yeb olaman. Tomog'imda ovqat o'tadimi? Axir, bolamning bolasi-ku. Oyjon, siqilmang.
Zafar bilan kelinam ovqatga chiqishmadi. Unday qilib qamalib o'tirsa, ularga ham biron narsa bo'lib qolmasin. Amakim ketdilar. Moshinani haydab chiqib ketdilar. Men ham ko'rdim aka. Qayerga? Ey xudoim. O'zing sabr bergina. O'zing sabr bergina, sabr bergina. Oyjon, Dilnozani yana bir marta chaqirib ko'raylik. Balki loqal choy ichishga chiqarlar. Durdona. Labbay. Kenoyni chaqirib keling. Xo'p bo'ladi. Oyjon, siqilmang. Xudo xohlasa hammasi yaxshi bo'ladi. Faqat o'zingizni oldirib qo'ymang, iltimos. Ha, yaxshi bo'ladi. La aytay jonim balam quloq solgin anna anna aytay jonim balam quloq solgin anna. Kelinoy. Oye. Kelinoy chaqirdingizmi? Nima kerangiz oqarib ketdi tinchlikmi ish qilib? Kelinga biror narsa bo'ldimi? Sening gapir nima bo'ldi? Nima bo'ldi? Nimaga gapirsiz-chi? Gapir. Oyjon, kelinoyim Irodani ayiqchasini qo'lga olgancha alla aytib o'tiribdilar. Oyya. Voy xudoyim. Ey xudoyim, ey xudoyim. Oyjon. Oyjon. Bo'ldi, siqilmang. Siqilmang ona. Hali hammasi yaxshi bo'lib ketadi. Sizni yaxshi ko'raman. Dedi-yu, ketdi. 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 Hammasi yaxshi bo'ladi, Xudo xohlasa. Hammasiga o'zim aybdorman. Men aybdorman. Unaqa demang. Ado qilib ketdi, qizim. Unaqa demang. Lozim bo'lishim kerak edi. Unaqa demang. O'sha suvda men cho'kishim kerak edi. Kichkinagi qizni qutqarib qololmadik. Seni o'rningga onang o'lsa, men o'lsam bo'lmasmidi? Men o'lishim kerak edi, men.
Men ölüşüm gerek idi, men. Men ölüşüm gerek idi. Men ölüşüm gerek idi. Ay Xudo, endi nima qilaman? Bola canım, kelinligi tashlab ketding. Bola canım. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi demas. Qizim ketdi, endi nima qilaman? Bola canım. Canım kızım. Kızım. Bo'ldi demas. Bola. O'zingizni qo'lga oling. Bola. Bola. Bo'ldi demas. Dilnoza, Dilnoza bo'ldi. Bo'ldi, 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 eshityapsizmi? O'zingizni qo'lga oling. Bolam. Eshityapsizmi meni? Menga qarang, Dilnoza. Bo'ldi. Men yoningizdaman. Bo'ldi, Dilnoza. Chiqib ketdi, opa, chiqib ketdi. Bo'ldi, bo'ldi. Bo'ldi, bo'ldi. Menga qarang, hammasi yaxshi bo'ladi. Chiqib ketdi. Hozir ozgina dam olasiz. Chiqib keyin gaplashib olamiz, xolam. Kelishdik. Bo'ldi, Dilnoza. Bo'ldi. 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 Sochlarim oqardi bir kunda. Qora tolamni yo'qotib qo'yib yig'layman. Dunyoda yashagim kelmaydi sira. Bolamni yo'qotib qo'yib yig'layman. Ming dard ko'raverib ketganman pishir. Dunyo yuk tashladi ularga qo'sha. G'am so'zi yiqitdi ko'ksimni teshinib. Bolamni yo'qotib qo'yib yig'layman. Bilaman, qachon bilmay qilgandim gunoh. Savollar zanjiri bo'ynimda eyvoh. Gulday farzandimdan ayrildim, Alloh. Bolamni yo'qotib qo'yib yig'layman. Eyvah, endi bildim otalik nima. Men bir cho'kayotgan dengizda kema. Menga yordam berma, qo'y hayot tegma. Bolamni yo'qotib qo'yib yig'layman. Ona suratdan ovuna olmaydi. Qabrida yig'layman, tura olmaydi. Meni hech qo'llarim ishga bormaydi. Bolamni yo'qotib qo'yib yig'layman. Dunyo sinovingga o'xshsin seni. Yarimta joningga shafqating qani. Kutib olarmikin jannatda meni. Bolamni yo'qotib qo'yib yig'layman. Shifoxona, dori, umidsiz ko'zlar, hamshiralar tinmay yolg'ondan so'zlar, ko'zlarim zulmatdan bitta nur izlar. Bolamni yo'qotib qo'yib yig'layman. Yig'lama onasi, bu hayot qimor. Hali Allohimning shodligi ham bor. Avji bahorimda yog'ildi ko'p qor. Bolamni yo'qotib qo'yib yig'layman. Nima qilay? Yurak qo'ymayapti-da. Uni so'rayverib tinmayapti-da. Yozildim.
yaşayacağım kelime yaptı da. Bolamını yukat koyup yığlayman. Allah'tan sorardım. Bir armağan. Ben de ben diyalmayı til zabanımda. Olsay bolardı de benim canımda. Bolamını yukatıp koyup yığlayman. Yaşlıktaki sevgi, işkinin azabı. Kıynak demezken sen, hicran dağını, yalnız ben, toldukul dilinin zerdabı. Hiç kimse görmesen, farzat dağına. Gözümden yaş yemez. Karay. Akar kan. Farzat dağı. Nahat. Ölümden yaman. Hammasiga biz aybdormiz. Biz ularni to'xtatib qolishimiz mumkin edi. Lekin o'zimizni o'yladik. Ha, to'g'ri aytasan. Agar o'shanda o'yin kulgini o'ylamasdan sal mas'uliyatliroq bo'lganimiz edi, hozir jiyanimiz oldimizda o'ynab yurgan bo'lardi. Ha, uyimizda azob ham bo'lmasdi. Tinchlik, xursandchilik bo'lardi. Hammasiga biz aybdormiz. Bechora Zafar akaga ham qiyin bo'ldi. Ha. Nimasini aytasiz? Hech kimning boshiga bunaqa kunlar tushmasin. Bittagina qizchaga. Endi bu yerdagi ishlar nima bo'ladi? Bilmadim. Vaqtinchalik o'zimiz boshqarib turamiz, xo'p? Ishchilarni yig'dingizmi? Ha, hali vaqt borligi uchun faqat borlarini yig'dim. Hozirchalik. Xo'p, yaxshi. Zafar akaning boshiga qanday og'ir kun tushganidan hammamizning xabarimiz bor. Yana bir necha kun ishga chiqa olmasliklari mumkin. Aha. To'g'ri. Boshimizda turib, hammani ishini nazorat qila olmasliklari ham mumkin. Ularni tushunishga harakat qilaylik. Ha. Hech kimning boshiga bunday kulfat tushmasin. Shunday ekan, bir necha kun biz ularni yo'qliklarini bildirmasligimiz kerak. Oldin qanday ishlagan bo'lsak, yana shu zaylda davom ettirishimiz kerak. Tushunarlimi? Tushunarli. Tushunarli. U yerda boshlig'imiz farzand dog'ini chekayotgan bir vaqtda biz bu yerda biron bir muammo chiqarishimiz kerak emas. Xavotir olmang. Ularga pand berib qo'ymaymiz. Rahmat sizlarga. Bugun ishga kelmaganlarga ham bu xabarni yetkazib qo'yinglar. Endi hamma ishga. Jamol aka, endi nima bo'ladi? Nima bo'ladi? Shuncha biznes deyman-da. Nimalar deyapsan? Mana necha kun bo'ldi. Zafar akaning qizchasi xullas bitta mahallada turamiz. Yaqinda ko'rgan edim Zafar akani. Ahvoli bir ahvol. Qanday odam edi ya, esiz. Endi o'ziga kela olmasa kerak. Nimalar deyapsan? Og'zinga qarab gapir. Men yomon gap gapirayotganim yo'q. Shunchaki
Agar biz mana bu yoqda jon berib ishlasak, u kelib biznesimni yopaman deb qolsa-chi? Bizni vaqtimiz, mehnatimiz nima bo'ladi? Xizmat haqqimiz-chi? Ha, tushunarli. Dardim pul degin? Yo'g'e, nimalar deyapsiz? Menga qara. Sen xavotir olma. Zafar aka birovni haqqini yeydiganlardan emas. Sen hammani o'zingga o'xshataverma. Voy yaramasi. Nima dedi? Ko'rsatib qo'yaman hali men senga. Biz aytdormiz hammasiga. U hali kichkina edi. Uni olib bormaslik kerak edi. Suvga tushib ketgan birinchi men ko'rgandim. Haligacha unuta olmayapman. Kechalar qo'rqib chiqyapman. Meni ham o'sha manzara ko'z oldimdan ketmayapti. Bormasligimiz kerak edi o'sha anhorga. Oyim tayinlagandilar ham. Buvinikiga borsang, holdan tashqari chiqma degandilar. Hammasiga anu Mansur aka aybdor. Agar u bizni chaqirmaganda hozir Iroda tirik bo'lardi. Behruz to'g'ri aytyapti. Hozir u Mansur akaga borib ko'rsatib qo'yaman. To'xta Behruz, hamma ayb o'zimizda-ku. U chaqirganda bormasligimiz kerak edi. Sarvinos to'g'ri aytyapti. Hamma ayb o'zimizda. Munisa, ahvoling yaxshimi? Munisa? A, nimadir dedingizmi? Yaxshimisan? Yo'q. O'zingni yaxshi his qilyapsanmi? Yo'q. Qanaqa dahshatlarni boshimizdan kechirayotganimizni tasavvur ham qila olmaysiz. Farzand dog'idan Xudoning o'zi asrasin ekan. Ha, Xudoning o'zi asrasin. Qanchalar qiyin ekan-a, baxtli hayot qurish, uni asrash. Oilada bir-birini tushunish juda ham muhim. Yaqin insonlarimizni sog'-salomatliklarida asrashimiz kerak. Ularga ko'p vaqt ajratishimiz kerak. Mol dunyo, obro'-e'tibor deb ularni esimizdan chiqarishimiz kerak emas. To'g'ri aytasiz. Qizim. Mayli. Yaxshimi? Ana bo'lsa. Allohim o'zingiz. Allohim. Oyjon. Assalomu alaykum. Keldingizmi? Yaxshi o'tiribsizmi? Ha, rahmat. Zo'r, ishdan kech qolib ketdim, oya. O'zingiz yaxshimisiz? Ha, mayli. Yaxshiman, yaxshiman. Oya. Labay. Zafar bilan Dilnozaxon ovqatlanishga chiqishdimi? Yo'q, chiqishgani yo'q. Ikkalasi ham xonaga qamalib o'tirishibdi. Xudoyim. Shularga ham qiyin bo'lib ketdi. Ko'tara olishmayapti. Bechora bolalarim qiylanib ketishdi. Siqilmang oyijon. Faqat yig'lamang. Sog'lig'ingiz o'rniga oyijon. Xudom. Farzandi, farzand dog'ini ko'rib o'tursa jannatlari ko'z yumdi. Oya. Xudo xohlasa o'g'lingiz Zafarjon bilan bugun alohida gaplashaman dedilar. Hammasi yaxshi bo'ladi. Ey Xudoyim. Bizlar deb bo'ldi hammasi. Oilani boshligi bo'la turib ularni janjaliga ko'z yumaveribman. So'nggi pushaymoni o'zingga dushman deb shuni aytisharkanda.
Oycan, oycan bo'ldi, siqilmang. Nima ham qila olardik? Xudoni aytgani bo'ladi. Peshonamizda bor ekan shu kunlar. Xudo xohlasa hammasi yaxshi bo'ladi. Choy damlab beraymi? Ichib olasizmi siqqini? Mayli. Hozir. Xudoyim, xudoyim. Zafar, niye qorong'ida o'tiribsan? Chiroqni yoqmang. Eh, Zafar, Zafar. Aka, siz haq edingiz. Doim haq bo'lgansiz. O'shanda gapingizga quloq solishim kerak ekan. Lekin uni o'rniga siz ko'nglingizni og'ritdim. Aka, yaxshimisiz? Ha, kev o'tar. Senda ikki og'iz gapim bor edi. Sal shoshatdim, jami muhim bo'lmasa agar ishlarimni bitirib kelsam, keyinroq gaplashsak. Juda ham muhim gap edi. Nima gap, tinchlikmi? Oxir payt kelin bilan juda ko'p tortishyapsan. Aka, gapim eshit. Nega? Nima sababdan buncha janjal? O'zini ko'rmaysizmi? Har doim uyga kelsam, bizga kam vaqt ajratasiz, bolalarga qaramaysiz deb miyam yeb tashadi. Bir tomondan u to'g'ri aytyapti. Oxir paytlar oilang borligini umuman unutib qo'yding. Aka, bu gapni hamma gapirsam siz gapirmasangiz bo'lardi. Erkak kishi bo'lib siz tushunsangiz bo'ladi-yu. Ertalabdan kechgacha shularni deb ishlab yuribman. Xo'p, ishlayotgan ekansan. Ish o'z yo'liga. Lekin ularga ham ozroq vaqt ajratsang bo'lardi. Pul topish kerak. Lekin odamzodga birinchi navbatda mehr kerak-ku. Aka, nimalar deyapsiz? Nima? Men ularga mehr bermayapmanmi? Nima qilayotgan bo'lsam shular uchun qilyapman, aka. Zafar. Sen ishga sho'ng'ib, oilangni unutib qo'yma. Qizingga ham ozgina vaqt ajrat. Aka. Nasihatlaringizni qo'ysangiz-chi hozir. Shoshib turgan paytda topgan mavzuingizni qarang. Hamma sharoit qilib bergan bo'lsam, nima qilish kerak deysiz? Bundan ortiq bo'lmaydi-yu, aka. Zafar. Bu dunyoda bitta sen ishli odam emassan. Hamma ishlaydi. Men ham ishlayman. Lekin oilamga har doim vaqt topaman. Aka. Ish bilan ishni farqi bor. Qanaqa farq ekan, biz bilmagan. Aka, xafa bo'lmang-u, mana shu ertalabdan kechgacha ishlayotganim uchun har kuni ertalab o'zimni mashinamda ketyapman. Siz mana shunaqa mehribonligingiz uchun bo'lmaki, har tashqarida gap turaman, avtobusda ketyapsiz. Farq kerakmi sizga? Mana farq. Aka, men biznes qilaman. Tirikchilik qilmayapman. Zafar, hissiyotlarga berilib ishlab bo'lmaydi, aka. Xafa bo'lmang mendan. Ishlarim ko'p. Gapingiz bo'lsa, ishxonaga o'tsangiz yana bir bafurji gaplashamiz. Hozir bola chaqalarini oldida tortishib o'tirmaylik, iltimos sizdan. Xafa bo'lmang, gaplashamiz. Mayli. O'zingni ayblayverma.
Hammani o'zining haqiqati bor. Ugajon. Hayot to'xtab qolgani yo'q. Shunday ekan o'zingni qo'lga ol. Hali bir quchoq farzandlaring bo'ladi. Hali men aytdi deysan. Bu kunlarni ko'rmaganday bo'lib ketasan. O'zimga kela olmayapman aka. Qizimni jonsiz tanasini o'z ko'zlarim bilan ko'rdim. Haligacha uni jonsiz oppoq yuzlari, qo'lchalari ko'z oldimdan ketmayapti aka. Hamma gap o'zimda. Qizginam tirikligida bir martayam unga mehr bermabman. Bir marta ham biror joyga bormabman. Inson biror qadrli narsasini yo'qotib qo'ygandan keyin qadriga yetar ekan. Zafar. Ukajon. O'zingni qo'lga ol. Sen o'zingni qo'lga olmasang, ayoling qana qilib o'zini qo'lga oladi? Hayot hali oldinda. Ko'rmaganday bo'lib ketasan. Onam seni har kuni ko'rib ezilib ketdilar. Iltimos ukajon, o'zingni qo'lga ol. Harakat qilaman aka. Assalomu alaykum. Yaxshi keldingizmi? Alaykum assalom. Yaxshimisiz? Yaxshi o'tiribsizlarmi? Ha, yaxshi. Dilnoza yaxshimikan? Ahvol yaxshi emas. Ancha o'zini oldirib qo'ygan. Voy, bechora-ye. Hech kim boshiga farzand dog'ini solmasin dadasi. Nimasi bo'lsa. Ancha qiyin bo'ldi. Bechora. Nima ham qila olamiz? Bechora. Ya, assalomu alaykum ada. Yaxshimisiz? Alaykum assalom. Qalaysan? Qalaysan? Qayerdan kelyapsiz dada? Ham meni oldiga borgandim. Ha. Yaxshi, yaxshi. Yaxshimikanlar? Uni biz ketdik ko'chaga o'ynashga. Ha, uzoqqa ketib qolmalaring. Mayli. Bo'pti, onasi bilan past dam oling. Siz kiravering dadasi. Thank you.
Oycan. Bo'ldi. O'zingni qo'y. Voy, ana kelishdi. Yo'q. Voy. Voy, Iroda. Voy, Dilnoza. Voy, bolaginam. Kenoy, yaxshimisiz? Senga nima bo'ldi? Nima bo'ldi bolaginam? Nima bo'ldi? Qo'y, to'xta desam ham ketib qoldi. Uyga kiringlar, oyi. Oyjon bo'ldi. Qo'ni qo'shnilar qarayapti. Yuring, oyijon. Yaxshimisiz? Sen qomardon. Ha, aka. Sen shuncha paytgacha uxlamasdan nima qilib o'tirganding? Yana telefon o'ynab o'tirganmiding? Sen bilan hali boshqacha gaplashaman. Shoshmay tur. Aka, agar men bo'lmaganimda kenayimni chiqib ketganini hech kim bilmasdi. Gap qaytarma. O'r keldim. Bu kechagi hujjatlar. Bu o'tgan oyiniki. Bu kelasi oyiniki. Yaxshi, hammasi tayyor. Dadajon, qarang, qanaqa chiroyli rasm chizdim. Yaxshi, yaxshi qizim, gap yo'q. Ko'rmaysizmi? Siz oyim men. Ko'ring, dadajon. Qizim, 2 daqiqa. Xalaqit bermay turing, xo'p? Hammasini ko'raman. Ko'ryapsan-ku, ishlayapman. Ertaga hisobot topshirishim kerak. Solishtiryapman. Ha, mayli. Bo'lmasam, mana bu yerga rasmni qo'yaman. Bo'shagandan keyin ko'rar. Qop. Xo'p, qizim. Opajon, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Aka, opa qadarlik ham kelibdi. O'zingga kelib qoldingmi? Hech ham o'zimga kela olmayapman. O'zingiz yaxshimisiz? Ha, yaxshi, rahmat, Allohga shukr. Xolajon, assalomu alaykum, yaxshimisiz? Asalim, yaxshi. Bor, tez kitoblarni yig'ishtirib qo'y, bo'lmasa yana dalar olib ketib qoladi. Xo'p, xo'p. Ya, assalomu alaykum, xola, yaxshimisiz? Va alaykum assalom. Toychog'im yaxshimisan? Ya, dalar yaxshimisan? Yur, senga gapim bor. Nima gap? Nima ham qilardik endi bo'ynasiz? Allohning ishlari. Assalomu alaykum, opa. Va alaykum assalom. Begzod, yaxshimisan? Yaxshi, rahmat. Ha, qayoqqa shoshib? Opam oldiga ketyapman. Borishing shartmi? Bormasam bo'lmaydi. Yo'q, yur. Senda gapim bor. Opa, bora qolay. Gaplashib olamiz, yur. Munis, ha, opajon. Akam bilan kinoim ko'rinmaydilar? Bilmadim, qanaqadir ish bilan chiqib ketishdi. So'raganim ham yo'q. Akam Dilnoz ko'rgani bordilarmi? Boribdilar. Ahvollari juda ham yomon ekan. Akamni ko'rib, battar yig'lay boshlabdilar. Eshitdingmi, Begzod? Eshitdingmi? Biz Dilnozga borib, ha deb shu narsani eslataversak, eslataversak, u tamom bo'ladi, ukajon.
Men opam oldi bo'lmoqchiman. Unga dalda bermoqchiman. Qanaq qilib? A Begzod, qanaq qilib dalda bermoqchisan? Ayt, qanaq qilib dalda berasan? Sizlar meni tushunmaysizlar. Esizdami oyim bilan dadam o'tganlarida? Faqatgina shu opam menga yordam bergan. Oldimda turgan. Hozir men bormasam bo'lmaydi. Sen bizga oson deb o'ylayapsanmi? Bizga oson deb o'ylayapsanmi, aka? Iroda mening ham jigarim. Mening ham qizim edi. Lekin sen o'yla. Hozir. Hozir Dilnozning oldiga borib. Mana shu ko'zing to'la yosh bilan qarasang. Dilnoz ezilib tomon bo'ladi-ku. Men ham opamni juda ham sog'indim, opajon. Sizlar to'g'ri tushuninglar. Sizlar hali yoshsizlar. Agar biror bir gap bo'ladigan bo'lsa, Dilnozdan borib, men bilan akam borib xabar olamiz. Men har kuni Xudo xolaga qo'ng'iroq qilib, Dilnozning holini so'rab turibman. Aqlsizlik qilib noo'rin gap gapirib qo'ysanglar, yaxshi bo'lmaydi. Tushundim, Begzod. Aha. Ko'ngillarga ziyo so'raydi. Har qanday dardga davo so'raydi. Barcha bemorlarga shifo so'raydi. Hech kimsa ko'rmasin. Farzand topdi. Siz qoldim. Umr bor. Tingna bu dunyoning ko'ngil bog'i. Qarovsiz yetimlar. Bir kunini ko'rdim. Hech kimsa ko'rmasin. Farzand. Ye, Jamol. O'rtoq, qalaysan, charchamasan, yaxshimisan, ishlaring yaxshimi, o'rtoq? Ishlaring yaxshimi? Nimaga ko'rinmay ketding? Ha, endi do'stim, xabaring bor-ku, uyimizda bo'layotgan voqealardan. Ha, muammolardan xabarim bor. O'sha kundan keyin oyim meni ham, ukalarimni ham anhor yoniga yaqinlashtirmayaptilar. Ha, tushunarli. Qara. Yangi model sovg'a qilishdi. O, zo'r-ku? Ko'rgin. Qaysi model? Samsung. Zora? Zora? Qani bir rasmlarga kirichi. Kirma. Voy, nima qilding? Voy. Nima qilding? Voy, do'stim, men qilmadim. Uzr, bilmasdim. Do'stim. Ishlamayapti. Bilasanmi qancha turishini? Qancha turadi? Ancha turadi. Kechir, do'stim. Kechirimni pishirmaymanmi? Qani? Ma. Ish qilib, shuni endi ertagacha tuzatib berasan yoki yangisini olib berasan? O'rtoq, olib berasan. Bu xatolami? Seni muammoing. O'rtoq, meni kechir, atilatdan qilmadim. Uf, endi qatdan topaman shuncha pulni. Shuncha muammo turganda. Uf. Thank you.
Oyijon. Bitta quchoqli. Oy o'zim asal qizim. Sarvinoz, qara, kenayim, zeboni iroda deb o'ylayaptilar. Kenoy, zeboni qo'yib yuboring. Yo'q, zeboni qo'yib yuboring. Singlimni qo'yib yuboring. Qo'yib yuboring. Singlimni qo'yib yuboring. Bu meni singlim. Qo'yib yubormayman. Bu meni qizim Iroda. Qo'yib yuboring. Qo'yib yuboring. Qo'yib yuboring. Iroda meni. Qo'yib yuboring. Iroda qani unda? Qani Iroda? Bilmayman, bu meni singlim. Voy jonim. Voy. Voy canım, kızım kızım, asal kızım, şeker kızım. Sizler hozir shu yerda o'tirib turinglar, men oyimga qo'ng'iroq qilaman. Telefonim qani? Kamola, nimaga kelin oyimga qo'pollik qilding? Uyalmaysanmi? Nima? Nimalar deyapsan? Qanaqa qo'pollik? O'zini jinniligiga solishini qara buni. Lekin yaxshi ish qilganing yo'q. Juda ham yaxshi ish qildim, tushundingmi? Ha deb menga aql o'rgatavermagin. O'zi bittagina qizi bor edi, shuni ham o'ldirdi. Endi navbat meni singlimgami? O'zing katta qizsan-ku, tushunsang bo'ladi-yu, kinoyim bunaqa paytda. Men buni shunaqa qoldirib qo'ymayman. Bilganingni qil, senga gapirgan men ahmoq. Choy ichqini bo'ptimi? Yaxshi, rahmat. Assalomu alaykum, ayjon. Valaykum assalom, valaykum assalom. Yaxshi o'tiribsizmi? Qizim, yaxshi keldingmi? Sog' salomatmisan, bolam? Rahmat. Assalomu alaykum, Nargizaxon. Va alaykum assalom. Voy bolaginam, kelishini aytib qo'ymabsan-da. Ha, oyjonim. Sizga surpriz qilay dedim-da. Xush kelibsiz. Yaxshi o'tiribsizlar. Xush vaqt bo'ling. Oyjon, anovi kichkina keliningizni sog'lig'i yaxshimi? So'rama, qizim. Ahvoli juda ham yaxshi emas. Meni qizim ham Iroda deb chaqirishni boshlabdi, oyijon. Qachon? Xabaringiz yo'qmi? Oyijon, uzr ming bora. Yana siqilib o'tirmang deb aytmagan edim sizga. Ayib o'zida, oyijon. Bolaga qarash kerak edi. Ertalabdan kechgacha ukam bechara bilan janjallashmasdan. Nargizaxon, uzr, gapingizga qo'shilyapman. Menimcha oyimlarga bu gaplarni gapirish umuman shart emas edi hozir. Shart? Nimaga shart emas ekan? Bitta jiyanimni o'ldirdi. Endi navbat oyijonim. Meni bolamni boshini yeyishga keldimi? Nargiza qizim, yaxshi emas bunaqa gaplarni gapirmagin bolam, haddingdan oshmagin. Oyijonim, hadib shu keliningizni yonidan olavermang. A siz ham meni o'ylasangiz bo'ladi-ku, oyijon.
Oyjon, men qizlarimni olib ketaman. Bu jinnin oldida qizlarimni yashashini xohlamayman. Nargiza, endi bunisi oshib tushdi. O'zi bittagina qizi bor edi, Irodagina. A menga o'xshab 3-ta 4-ta tug'sa nima qilarkin? O, bular kun bermaydi, oyjon. Xullas oyjon, yozgi ta'tilni farzandlarim uyda o'tkazsin, tinchgina oyjon. Ana u jinni keliningiz o'ziga kelsin, o'ylab ko'rarman keyin. Mayli, o'zing bilasan, bilganingni qil. Siz ham meni noto'g'ri tushunyapsizmi, oyjon? Bo'ldi. Qizlarimni olib ketdik. Keyin keliningiz o'ziga kelsa, kelar. Oyjon, Nargizaxon. Hozir bolalaringizga kiyimlarini o'zim olib chiqib beraman, xo'p? Mayli. Voy Nargiza qizim ey. Yaxshi gap gapirmading. Tilingga erk berib yording, bolam. Oyjon, bo'ldi. Namuncha shu keliningiz yonni olasiz? Siz ham meni o'ylangda, oyjon. O'ylab gapirgin, bolam, o'ylab gapirgin. Akang ukang o'zi qiylanib yotibdi. Shu gaplarda gapirishing yaxshimi, bolam? A men ham bolalarimni o'ylayapman-da, oyjon. Keng bo'ldi. Mayli, o'zing bilasan, bolam. Bo'ldi, oyjon. Men ham bora qolay. Ha, yaxshi o'tiribsanmi? Yaxshi. Ammamgila nimaga zebon olib ketib qoldilar? So'ramang. Ana va Kamolaning ishida bu. Xudo biladi, ammamga qo'ng'iroq qilib nimalar degan. Ha, bu Kamola janjal qilishdan hech qachon charchamaydi. Gapirmang. Ha, aytgancha Durdon. Bitta narsa so'rayman, faqat. Faqat oyimga aytib o'tirma. Yana nimani boshladingiz? İki milyon pulim bormi? Nima? 2 milyon? Siz joydami? Qayerdan 2 milyon bo'lsin? Nimaga? Hey jim, hozir eshitib qolishadi uydagilar. Aka, to'g'risini ayting. Nima qildingiz? Nimaga birdaniga sizga shuncha pul kerak bo'lib qoldi? Jinnimisan? Hazirlashdim-ku. Durdon, nima deb o'ylaysan? Hozir kim menga shuncha pul bera olarkin? Aka? Shunchaki so'rayapman. Oyimda buncha ko'p pul yo'qligi aniq. Katta akam. Ular borasa ko'p xarajat qildilar. Ha, aytgancha, Zafar akam. Ularda pul ko'p-ku? Bizlarga har doim ular pul beradilar. Demak, ularda bor. Hozir ulardan qana qilib shuncha pul so'rayman. Aniq qanaqadir muammoni boshlagansiz. Ha, endi shunchaki miyang ishlaydimi, ishlamaydimi tekshirmoqchi edim. Mayli, unda men ketdim. Qizim. Ovqat yemaganingizga rangingiz oqarib ketibdi. Ozgina nonushta qilib oling, bolam. Gulnozaxon qizim. Mariyam jonim achayapti. Jonim qiylanib ketdi, bolam. Bu ahvolda o'zingiz yeb qo'yasiz-ku, bolam. Men o'sha yuragimdan ajralib qoldim-ku, oyi. Voy, esim qursin. Biz hammamiz ziyoratga bormoqchi edik. Siz ham borasizmi?
Mayli, mayli kızım, o'zingiz bilasiz. Hech ham xavotir olmang. Zafar shu yerda. Bugun ishga bormaydi. Bir o'zingiz qop ketmang, maylimi? Jamol o'rtoq, yaxshimisan? Qatti yuribsan. Uzr, 2 soatdan beri kutyapman seni. Telefon qani, bo'l ber. Telefoni yo'q. Nimaga yo'q? Shunaqa odating ham bormi hali? Ustaga olib bordim, to'g'ri uchun. Xo'p, ustaga olib borsam, usta aytdi, bo'ldi, bu telefon tuzalmaydi dedi. O, menga qara, telefon menga bugun kerak. Kecha dadam 3-4 marta so'radi. Bir bahona topib amallab chiqib ketdim. Bugun topib bermasang, uydagilaringga aytib beraman. O'rtoq, uydagilarimizga aytmagan, uyimizda shunaqa muammolar juda ko'p. Bilaman, muammo ko'p. Axir o'zim sotib olmaganman-ku telefonni. Dadam sovg'a qilgan. O'rtoq, telefon uchun oqibatni buzmaylik, do'stmiz-ku. İltimos, o'rtoq, uydagilarimga aytmagan. Nima desang hal qilaman. Qo'lingga pul beraman. Xohlagan telefoningni sotib olasan. Ertaga xuddi shu vaqtda, xuddi shu joyda ko'rishamiz. Agar olib kelib bermasang, qara lekin. Bo'ldi, bo'ldi. Bilasan-a? Xo'p dedim-ku, xo'p. Mana shu telefon ham jonga tegdi. Agar uyimizda muammolar bo'lmaganda, akanga aytib hal qilardim. Qolganlar qayerda? Ziyoratga ketishdi. Uyda bukum qoldimi? Yo'q. Hammaligi ketishdi. Uyda men, siz, Iro. Yig'ishtir tomoshangni. Tushunyapsanmi? Yig'ishtirgin tomoshangni. Shunchalik mehribon ekansan. Shunchalik mehribon ekansan. Qizimiz tirikligida qilsang bo'lmaysimi shu mehribonligingni? Bechora. Kenayim. Faqat nonushtasini qilib berardi qizimizni. Sen esa ertalabdan kechgacha men bilan urush qilish bahonasidan o'tmasding. Mana shu mehribonchiligingni o'sha vaqt qilishing kerak edi. Nima hammasiga men aybdormanmi? Ha. Sen aybing hammasi. Sen o'ldirding meni qizimni. Og'zingizga qarab gapiring. Nima men xohlatmanmi shunaqa bo'lishini? Ey. Menga qara. Qonimni qaynatmagan. Agar bitta xonaga qamalib olsam, hech kim bilmaydi aybimni deb o'ylayapsanmi? Dardim o'zimga yetadi. Qanchalik qiynalayotganimni bilmayapsizmi? Nima men xohladim shunaqa bo'lishini? Qizimiz o'lishini xohlatmanmi? Men bunday bo'lishini xohlamagandim, Zafar aka. Lekin shunaqa bo'ldi. To'g'rimi? Shunaqa bo'ldi degan. Xohlamagan bo'lsang ham, lekin qilding mana shu ishni. O'zingni xohlamagan meni yonimda. Mana shu internetga 120 marta emas, 2 marta kirganingda mana shunaqa bo'lmasdi, tushundingmi? Nima topding? O'sha qiliqlaring bilan. Sen aybdorsan hammasiga. Siz ham ozgina oilaga vaqt ajratganingizda shunaqa bo'lmasdi. Menga qara, bo'ldi qilgin. Men aybdor emasman, sen aybdorsan. Men seni hech qachon kechirmayman shu qilgan ishing uchun.